ishlab chiqarish uchun juda zo'r hudud, ya'ni vokzal. Cherbetda joylashgan mana shu kattakon noturar joyimiz sotuvga qo'yildi. E'tibor bergan bo'lsangiz, yo'l yuzida joylashgan. Bu tomonimiz Gulistonni oldidan kelsangiz ham bo'ladi. Ikkinchi tomonimiz melkombinat. Ko'rganingizdek, joyimiz juda ham katta, sotuvi ham katta. Hozir men sizga to'liq videosini ko'rsatib beraman. Undan oldin e'tibor berib qo'yasiz. Katta yuk mashinaga kirish uchun alohida darvozasi bor. Ikkinchi tomondan ham darvoza ochish imkoniyatiga ega. Demak, mana bu yerdan boshlasak, undan oldin aytib qo'y, umumiy 23,5 sotix maydonni o'z ichiga oladi. Qorovulxona yonida ofisi bilan birgalikda planirovka qilingan. Mana bu kattakon navesimiz tagida esa 180 kubali alohida o'zini xolodilnigi bor. Bu noturar joyimizni o'zi sotilmaydi, balkim bizneslar bilan birgalikda sotiladi. Birinchi biznesi bu o'zini xolodilnigi borligi, minusli temperatura uchun mo'ljallangan, yaxshigina daromad qilish mumkin. Ikkinchi biznesi esa ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, qop ishlab chiqarish biznesi. Mana bu qismimizda alohida qop oxirgi qismini hadoqlangan qism hisoblanadi. Razmeri 12 metrga 18 metr. Balandligi ham 7-8 metr atrofida juda ham yuqori qilib ishlangan, katta stanoklarni ham o'z bag'riga sig'dira oladi. Keyingi qismimiz esa 10 ta qop to'qiydigan apparatlari komplekt, hammasi ishlab turgan. Kerak bo'lsa, sotib olgan insonga hammasini ishlab, cho'tkilab topshirib berishar ekan. Ushbu joyimizni razmeriga keladigan bo'lsak, 12 metrga naqd 27 metr maydonni o'z ichiga oladi. Keyinchalik misol uchun boshqa ishlab chiqarish qiladigan bo'lsangiz ham joyimizga mos tushaveradi. Poldan patologgacha ham anchayin baland qilib ishlangan hisoblanadi. Endi keyingi qismimizga o'tamiz yana. Bu yerda esa granula ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan joy bo'ladi. Razmerlari 12 metrga 12 metr. Bu yer ham stanoklari hammasi ishlaydi. Hozir biz kelganimizga to'xtatib turishibdi. Endi navbatdagi qismimiz, naves qismimiz. Bu yerda asosan qayta ishlanadigan qoplarni yuvib, bu tomonga o'tkazib beriladi granula shakliga. Granuladan keyin qop to'qiladi hamda o'sha ketma-ketlik biz kelganimizni teskarisi bo'ylab aylanib qop ishlab chiqariladi. Navesimiz ikkitasini qo'shib hisoblaganda umumiy 400 metr kvadrat atrofidagi joyi egallaydi. Kommunal tarmoqdan gaz, suv, svet, kanalizatsiya, kanal suvi mavjud. Umuman olganda ishlab chiqarish uchun nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma sharoitlari bor. Endi esa ushbu joyimizni qo'shimcha yana kerakli joylar bor, o'shalarni ko'rsatib o'taman. Ikkita alohida konteynerlarimiz ko'rib turibsiz. O'z o'rinda qoladi. Istalgan biznes uchun foydalansangiz bo'laveradi. Chekka qismimizda oshxona, ishchilar uchun bitta kiyinish xonasi, undan keyin katta zal, yonda yana ovqatlanish xonasi bilan birgalikda planirovka qilingan hisoblanadi. Ushbu noturar joyimizni hamda bizneslar bilan birga sotib olmoqchi bo'lsangiz, narxi $430,000 yana kelishtirib ham berishadi. Egalan telefon nomeri videoni pastda aloqaga chiqib, kelishilgan holatda mana shu joyni sotib olsangiz bo'laveradi.